joriy yilning o'n beshinchi noyabridan o'n dekabr kuniga qadar respublikamiz hududida yong'in xavfsizligi oyligi o'tkazilmoqda oylik davomida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan keng ko'lamli targ'ibot ishlari amalga oshirilmoqda navbatdagi lavhamiz g'ijduvon tumanidan tayyorlandi buxoro viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan g'ijduvon tumanida 2023-2024 yilgi kuz qish mavsumini betalofot o'tkazish tayyorgarlik jarayonlarini yakunlash bo'yicha tuman hokimligi va tegishli soha vakillaridan iborat ishchi guruhlar ishtirokida kunlik vazifalarni belgilab berish maqsadida ertalabki yo'riqnoma o'tkazildi ma'lumki tashkil etilgan ishchi guruhlar hududlarda kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish mavsumni betalofot o'tkazish mahallalarda mavjud kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha faoliyat olib bormoqda xuddi shunday ishchi guruhining bugungi faoliyati g'ijduo tuman hududidagi ko'p qavatli uylarni o'rganishdan boshlandi o'rganish davomida gaz uskunalari xususan hozirgi zamonaviy har bir xonadonda alohida avtonom isitish tizimini ta'minlab beruvchi qurilmalarning sozlik holati o'rganildi hudud gaz korxonasining maxsus moslamasi orqali undan chiqishi mumkin bo'lgan is gazi holatlari tekshirildi gaz plitalari ustida o'rnatilgan dudburonlarning mavjudligi va sozligiga alohida e'tibor qaratildi favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan aholi orasida yong'inlar is gazdan zaharlanish va batulizmning oldini olish

ko'lamli tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi va eslatma varaqalar tarqatildi keyingi manzil tumandagi yigirma uchinchi umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'ldi u yerda ko'mirga moslashtirilgan isitish qozonxonalarining sozlik holati o'rganildi qozonxonalarni ishlatishda yong'in va texnika xavfsizligi qoidalariga rioya qilish bo'yicha mas'ul xodimlarga tegishli tavsiyalar berildi tuman yong'indan saqlash jamiyati tomonidan dudburonlar beminnat tozalab berildi tadbir davomida tuman favqulodda vaziyatlari bo'limi tomonidan maktab o'quvchilari ishtirokida yong'indan ogohlik shiori ostida targ'ibot tadbirlari tashkil etildi o'quvchi yoshlar bilan yong'inlar iz gazdan zaharlanish botulizm va boshqa xavfli omillarning oldini olishga qaratilgan keng qamrovli tushuntirish ishlari olib borildi tushuntirish ishlari davomida nosoz va qo'l bola elektr vositalaridan foydalanmaslik isitish peshlarining sozlik holatini ta'minlash olov bilan o'ynamaslik yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilish kabi masalalarga alohida e'tibor qaratildi 15 noyabrdan 15 dekabr kuniga qadar respublikamiz hududida yong'in xavfsizligi oyligi tadbirlari viloyat miqyosida davom etmoqda